Bashoratda ayol haqida so'z yuritilmagan, balki iyul oxirida tug'ilgan bola haqida aytiladi. Ha. Lekin uning o'g'li haqida gap ketyapti deb o'ylaydi. Ularning barchasini topib o'ldirmoqchi bo'lyapti. Ularni yashiring. Barchasini yashirib qo'ying. O'tinib so'rang. Buni evaziga nima qilaman? Istaganingizni. Uni himoya qilaman deb va'da bergan edingiz. Lili va Jeyms keraksiz odamga ishonishgan ekan, Siberus. Xuddi siz kabi. Uning ko'zlari go'yo onasiniki. Agar chindan ham uni sevgan bo'lsangiz, Hech kim bilmasligi kerak. Hech kim. Expecto Patronum. Gidilmez bu baharda, gidilmez yağmurlarda, gidilmez aslında hiç gidilmez.